Assalomu alaykum, mana Malayka'nın kurasidamiz. Sorry. Mana yemlarni aytibman. Buni bor ekan, shurot bor ekan. Keyin ishi etut kukuruza. Etut kruglye, что это? Kukuruza. Это, наверное, соль, да? Это соль, да. Bir tomonda yem turadi, bir tomonda beda xashak turadi, ne? Doim. Doim. Всегда стоит, да? Да. Я вот эти кошкоры. Кочкоры, вот которые именно вода, я стараюсь. Загон Ёшки, Герзака загон. Это черный? Черный, это тайсонский сын. Тайсон? Лина? Да. Ему сейчас это... Тайсон, да, уголе. Два, четыре зубы, только поменял. Тайсон с Линой. Тайсон, это прямой голос, да? Прямой сын Тайсона, да? Ассаламу алейкум. Малик Амир, Хорасик Акелис. Блогер Аге. Bir tomonda drabilka makka, bir tomonda o't turadi. Olaga ne edika? Qazaysizmi Malik aka? Malik aka, Qorasga keldik. Кеча кайсы? Чемпион там сейчас стоит, рюкзак вчерашний. Кеча мана висипкеде? Да, выставка вчера второе место по весовой, 141 килограмм взял. Кучкан номы не меди? Дерзак. Дерзак. Шо, малайкам курасы да? Сейчас его забирают, ребята. Ту? Малайкам рост какой он, 90? Кеча гаван мана? Кеча идет 96. Ata maloshni zibadi o'yin qilgan. Qazi, ha? Dizan. Mana ketdi chempion bo'lgan. Ya, 2-chi o'rin oldi. Ha, eksterior chempion. Qozi bu? Ketish, ketish, ketish. Bir 41 kilo ketishga. Bolalar hali tushunmadi shuni. Shunaqami? Bu yil qo'shibdi. Keyingi yil. Keyingi yil endi yil oxiriga to'g'ri qoladi. Boshda ochganlari bo'lsa kerak. Na, bo'li. Kecha sifat bo'yicha 1-chi o'rinni oldi. Kitesh 141 kilo. Masha akam qorasi bu yil 97. Shularga qo'shib turdi xolasa. Endi bolalar tushar ekan. Kecha Qirg'izistonda o'tkazilgan xalqaroalik vestibkada bo'ldik. Shu 1.5 yoshga to'lgan Qo'chqor endi nima tilida aytganda ekitishga endi o'tgan Qo'chqor 1-chi o'rinda eksterior bo'yicha chiroylilik bo'yicha oldi. Bo'yi ham yaxshi. Shu 1-chi o'rinda oldi. Mana shu odam Malayka egasi bo'ladi. Lina, lina qaysi buni? Uni fransuz liniyasi buni. Klichka.
Derzak. Derzak. Bunun lakabı Derzak. Xudo xolasa O'zbekistonga buni qo'zlaridan zakaz etamiz. Ketamiz Malikadan. Xudo xolasa. Rahmat. Assalomu alaykum. Hammasi chorasiga barakasini bersin. Mana.